Mamlakatimizda meva sabzavotchilik tarmog'i katta salohiyatga ega. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, yurtimizda yiliga o'rtacha 20 million tonnadan ziyod meva sabzavot mahsulotlari yetishtiriladi. Shu bilan birga bu miqdor yil sayin ortib bormoqda. Sababi bugun agrar tarmoqda, xususan meva sabzavotchilik sohasida katta islohotlar olib boryapti. Samarasiz bog' va tokzorlar o'rnida hosildor plantatsiyalar tashkil etilmoqda. Yillar davomida bo'sh turgan maydonlar jadal o'zlashtirilyapti. Tabiiyki, bu omil yurtimizda mahsulot hajmi va sifatining ortishiga, transport va logistika xizmatlariga bo'lgan talabning ko'payishiga olib keladi. Zotan bugungi kunning talabi meva sabzavotlarini eksportyorlar talabi asosida yetishtirish, saqlash va eksportini sifatli amalga oshirishdir. Ma'lumki, mamlakatimizda xorijiy bozorlarga chiqishda, yuk oqimlarini xaridorlarga yetkazishda eng arzon transport temir yo'llar hissasiga to'g'ri keladi. Bu esa o'z o'rnida ushbu transport vositalarini saqlash, o'z vaqtida ta'mirlash, jahon standartlari asosida yuk tashuvlarini yo'lga qo'yishga xizmat qilmoqda. Sirdaryo tumanida joylashgan Yo'l Reftrans aksiyadorlik jamiyati vagon ta'mirlash korxonasida asosan refrigerator, ya'ni muzlatgichli vagon seksiyalarini izolyatsiya termik va yuk vagonlarini ta'mirlash faoliyati bilan shug'ullanib keladi. Ushbu vagonlarda yurtimizda yetishtirilayotgan sarxil meva sabzavot va oziq-ovqat mahsulotlari qo'shni mamlakatlar va Boltiq bo'yi davlatlariga yetkazib beriladi. O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik kompaniyasiga qarashli ushbu korxona Janubiy Koreya investorlari bilan hamkorlik qilib keladi. Buning natijasida korxonada sifat va samaradorlik ko'rsatkichlari sezilarli darajada o'sdi. Faoliyat yo'nalishlari, geografiyasi ham yildan yilga kengayib bormoqda. Funksiya shu kompressor bor, elektroshit, kondensator bitta vagonda ikkita agregat qo'yiladi. O'sha necha gradus kerak bo'lsa, shu sovuqni bera oladi. Remontdan keyin chiqqan agregatimiz. Shularga xizmat ko'rsatamiz. Ishlash jarayoni freon bilan ishlaydi, 380 tokda. Harik karamellar remontga kiradi. Ta'mirlanayotgan mana bu vagonlar aslida 25 yil davomida xizmat qilishi belgilangan. Ushbu korxonada esa ular ta'mirlangandan so'ng ishlash muddati yana shunchaga uzayadi. Mazkur korxona vagonlarni ta'mirlash bo'yicha xalqaro sertifikatga ega. Tasvirga olish jarayonida Qozog'iston davlatidan kelgan vagonlarga xizmat ko'rsatilayotgan ekan. 2 kunda 4 vagon va 8 ta agregat to'liq ta'mirlanib, foydalanishga topshiriladi. Yoshlarimiz kelyapti, ularga ustozga biriktirib, o'sha ustozlar ularga o'rgatib, bor mehrini berib, nima o'rgangan bo'lsa, ustozlaridan shogirdlariga ham xuddi shu narsani o'rgatib, ulardan yaxshi shogird tayyorlab kelishyapti shu paytgacha. Hozirda ishonamiz 70% yoshlardan tashkil topgan. O'qishni bitirib kelishyapti, institutni bitirib kelishyapti, ko'chada olyapmiz yoshlarni, shularga ustoz shogird an'anasi haligacha bizda davom etyapti. Yaxshi shogirdlar chiqarib, ularni to'g'ri yo'lga solyapmiz. Sexma-sex malaka oshirish institutlariga jo'natamiz. 2 haftalik malaka oshirish institutlarida ular ish o'rganib, malakalarini oshirib kelishadi. Bu yilga 1 maydan hozir turmuz uskunalari bo'yicha remont va turmuz uskunalari bo'yicha planimizda bor. May oyida bitta ishimizni jo'natyapmiz, borib 2 hafta malakasini oshirib keladi. Bu narsa bizda oyma-oy tashkillashtirilgan. Aprel oyi, may oyi, iyun oyi, iyul oyi har bitta sexdan malakasini kamroq bolalar bo'lib qolsa, shularni malakasini oshirgani yilni boshida o'g'irib qo'yamiz, jo'natamiz, borib institutda 2 haftalik malaka oshirib, bilmagan narsalarni o'rganib kelishadi. Korxonada maxsus jihozlangan vagonlarda xalqaro yuk tashuvlarini amalga oshirish, ijara asosida ishlatish va boshqa davlatlarga tegishli vagonlarni kapital ta'mirlash ishlari amalga oshiriladi. E'tiborlisi, ta'mirlash jarayonida ishlatilayotgan ehtiyot qismlarning asosiy qismi mahalliy korxonalarimiz tomonidan yetkazib berilmoqda. Bu yilga 600 ta vagon reja plan qilgan bo'lsak, ishxonamizga undan 400 tasi o'zimizni ichki vagonlarni remont qiladigan, 200 ta tashqari Qozog'iston Respublikasidan vagon remont qiladigan zapchastlarni reja qilib olamiz, yillik planni. Shu rejaga asosan shartnoma tuzib qo'yamiz yilni boshida. Shu shartnomaga asosan kerak zapchastni oyma-oy olaveramiz. O'zimizda ichki korxonalardan ishlab chiqarayotgan ehtiyot qismlar bor. Shu paytgacha vagonlarni 1.5 barobarga umrini uzaytirib ishlatayotgandik. Mana hozir 2 barobar termos vagonlarga 2 barobar umrini uzaytirib ishlatish qo'limizda bor. Buni 2 yildan beri ishlatyapmiz. Hozir refrigerator vagonlar, xolodilnik vagonlarni umrini 2 barobar uzaytirish rejalarini qilib qo'yganmiz. Hujjatlarni tayyorlab topshirib qo'yganmiz. Yaqin orada uni ham qo'lga kiritamiz. Uni qo'lga kiritsak, oldin vagonni 25 yil umri bo'ladigan bo'lsa, hozir 50 yil ichida yuradigan qilib umrini
50 yıl içinde faydalanadigan qilib, xalqimizga yengillik qilib yaratib bermoqchimiz. Umumiy hisobda bu yil O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik kompaniyasiga qarashli jami 400 ta va MDH mamlakatlarining 200 ta vagonlarini ta'mirlash rejalashtirilgan bo'lib, sof tushum 1 million AQSh dollarini tashkil etishi kutilmoqda. Raqamlardan ham ko'rinib turibdiki, korxona xizmatlariga bo'lgan talab yildan yilga ortib boryapti. Bu esa tabiiyki, xodimlarning daromadlarini oshirishga, ishni jahon standartlariga mos tarzda tashkil etishga va mahalliylashtirish jarayonlarining tezlashtirilishiga, texnik va texnologik imkoniyatlarni kengaytirishiga katta turtki bo'lmoqda. Korxona uchun 34 gektarlik maydon ajratilgan bo'lib, bu yerda bo'sh joyni uchratmadik. Har bir qarish yerdan samarali foydalanib kelinadi. Masalan, bir necha yildan buyon koreyalik hamkorlar bilan birgalikda gidroponik usulda qulupni yetishtirish yo'lga qo'yilgan. 1 gektar yerda yetishtirilgan Janubiy Koreyadan keltirilgan ko'chatlar 5 oy davomida hosil beradi. Keyinchalik bu ko'chatlar ham mahalliylashtiriladi. Joriy yildan boshlab yurtdoshlarimizga 200 ming dona ko'chat yetkazib berish rejalashtirilmoqda. Bu esa jamiyat uchun yana qo'shimcha daromad degandir. Muhimi, istixonalarda barcha jarayonlar avtomatlashtirilgan bo'lib, ularda 15 nafar yoshlar doimiy ish bilan band. 1 gektar maydonga biz 2 gektar maydonni qulupnayin ketkizib ekkanmiz bu yoqqa. 2 gektar. 2 gektarda. Hosil unumdorligi ancha zo'r, ancha sifatli qulupnay. Bozorlarga ancha chaqqon, bozor tortadigan qulupnaylar. Mavsum davomida 20-25 gradusga ushlab turishga iliqlik atrofi 20-25 gradus iliqlik kunduzi shu iliqlik bularga yaxshi. Kechasiga 10-15 gradus ancha yaxshi bo'ladi. Bu yerdagi mavjud texnologiya quyosh energiyasidan samarali foydalanish va yoqilg'ini tejash imkonini beradi. Darvoqa isitish tizimi gaz, dizel, ko'mir singari 3 xil yonilg'ida bemalol ishlay oladi. Barcha jarayonlar mutaxassislar nazoratida olib boriladi. Ushbu sixonada yetishtirilgan qulupnaylar yerda o'sadigan oddiy qulupnaydan farqli o'laroq har xil bakteriya va kasalliklardan to'liq xoli va xavfsiz mahsulotdir. Osma usulda qulupni yetishtirish oddiy usulga qaraganda 2 barobar ko'p hosil olish imkoni beradi. Ushbu texnologiya yer qaridan olinadigan suvni 7 bosqichli filtrdan o'tkazib, oziqaviy moddalar bilan boyitish xususiyatiga ega. Kokos po'stlog'iga ekilgan qulupnayning har biriga oziqa moddalari aniq me'yor asosida yetkazib beriladi. Biotexnologiya asosida yetishtirilgan mahsulot inson salomatligi uchun xavfsiz bo'lganligi bois yurtimizda va uzoq xorijiy mamlakatlarda ham xaridorgir hisoblanadi. Barcha ko'chatlar bir xil rivojlanish va hosil berish xususiyatiga ega. Hozirda tayyorlanayotgan mahsulotlar ko'proq mahalliy bozorlarimizga, joriy yilning noyabr oyidan boshlab esa 80% tashqi bozorlarga eksport qilinishi rejalashtirilmoqda.